Manam yotib tushaman o'zi. Shu o'tirasan, o'tasan. Voy, Nega? Ichingizdagi gaplar mana go'zallikka qarab ichingizdagi gaplarni ayting. Birinchisi emas, kelishimiz. O'sha ichingizdan nima o'tgan bo'lsa o'zi ayting. Birinchi kelgan kunim men sizlarni xolos bu yerda bitta birinchi bilan kelganman. Birinchisi emas bu, 5-6-inchisi. Yo. Voy красавчик desa, история qo'ysa, история ga qo'ysam biz olarlar mana shu yetini. Voy Ayb. красавчик, achib qo'yaman. Ayb, kommentariyada ответ yozib ketinglar, подписка bosmang. Hasan aka ayting. Mana shu yetimni olishardi. Hasan aka. Gapiring, ichingizdagi gapni Nima deyman? Birinchi marta kelishim emas meni. Yo, ichingizdagi gapni gapiring bo'ldi. Bundoq go'zallikka qarab. Mana. Mana shu yerdan xohlagan bitta odam bilan spor o'ynayman. Любой bitta qizni ko'rsatasizlar. Любой o'zim tanlayman. Chiroyliroq qiz bo'lsin, rasmga tushaman. Nimadan karra o'ynaymiz? Garra kelamiz, tushaylik. Yo. Давай. Karra o'ynaymiz. Давай, давай. Nimadan? Любой qiz bilan ha? Mana yerdan yuraman. Hop, yo, men aytgan любой qiz bilan. Katta chiroyliroq. Yo, chiroyli bo'ladi. Kelisha olasan, gap yo'q. Yo, kelisha olasan emas. Sizga yoqqan ham yoqish kerak. Ketdi. To'xtan. Mana shu ikkita qiz ketdi-ku. Ana shu bittasi bilan chap tarafdagi bilan ket, ha, rasmga tushasiz. Mana kishi sen aytasanmi? Chap tarafdagi bilan. Buni, bu bundoq ko'raylik bu yerda. Yuring, men o'zim ko'rsataman. Video, yo, siz baq keling. To'xtan, pulli rasmga tushadiganlar bilan nima qilaman man? Mana shu. Бесплатный rasmga tushaman, бесплатный. Bizga O'zbekiston emas. Boya harom deydi. Sen kimda bo'lsan? Bittani qora maykali bilan tushing. O'zingni tanimay, tanlamaysizlar-ku. Bo'ldi, men tanlamaysiz, pauza qilib turadi. Yetmadi.